imtihon sinov va qaytdim koptogi. Azizlarim, men sizlarga bundan oldingi darsda balans qonuni va to'lov qonuni haqida aytib berganman. Bugungi darsimiz o'sha darsni davomi desa ham bo'ladi. Chunki ko'p hollarda mening shogirdlarim menga murojaat qilishadi de, ustoz, men biron marotaba balansni buzmaganman. Men biron marotaba birovga yomonlik qilmaganman, eslolmayman bunday narsani. Men yaxshi, tarbiyali insonman. Hech qachon hech kimga xiyonat qilmayman. Lekin nega meni hayotimda shuncha muammolar bor? Lekin nega meni hayotimda shunchalik sinovlar bor deyishadi? Azizlarim, endi sizga buni sal boshqacha tomonini ham tushuntirib bermoqchiman. Balkim siz balansni buzmagandirsiz. Balkim siz xiyonat qilmagandirsiz. Lekin shunga qaramasdan sizni hayotingizda muammolar bo'lishi mumkin. Bu yerda boshqa faktorlar ham bor. Masalan, imtihon. Har bir inson rivojlanishi va ulg'ayishi uchun unga imtihonlar beriladi. Oldingi darsda aytganimda qonun qoidalar tarbiya qilinish uchun, ya'ni insonni tarbiya qilish uchun xizmat qilsa, imtihon, sinov, qaytim koptogi uni rivojlanishi uchun xizmat qiladigan qonunlar hisoblanadi. Ya'ni siz balansni buzmasangiz ham, sizga kelayotgan turli xil yaxshi emas voqealar sizning rivojlanishingiz uchun berilgan imtihonlar bo'lishi mumkin. Masalan, agarda siz kuchli qo'rquvda bo'lsangiz, ya'ni hamma narsadan qo'rqadigan, bir xil paytda qo'rquv shu darajada kuchli bo'lishi mumkinki, hatto qaltiroq bo'lib qoladi. Va bu vaqtda siz aytasiz, nima bo'layapti? Nega menda bunday kuchli qo'rquv bo'layapti? Deysiz-da, bu qo'rquvni yechishga harakat qilasiz. Ya'ni yoshi kattaroq odamlardan maslahat so'raysiz, nega men hadib qo'rqaveraman deysiz, yoki psixologga borasiz, qo'rquvni yechishga harakat qilasiz, yoki bo'lmasam menga o'xshagan ong osti dasturlari bilan ishlovchi mutaxassislarga borasiz va bu qo'rquvni yechishga harakat qilasiz. Endi agarda siz bir yoshi katta dono insonga borsangiz, u sizga nima deydi? U sizga hayotiy maslahatlar beradi. Qo'rqma deydi, hammasi yaxshi bo'ladi deydi, bu kunlar ham o'tadi deydi. O'zi shu vaqtda qanday jarayon ro'y beryapti? Shu vaqtda sizda anglov, tushuncha sodir bo'lyapti. Va mana shu anglov, tushuncha sizni ulg'aytiryapti. Siz rivojlanyapsiz, qo'rquvlarni yengishni o'rganyapsiz. Bu degani siz imtihondan o'tyapsiz va rivojlanyapsiz degani. Xuddi shunday psixolog ham, xuddi shunday ong osti dasturlari bo'yicha ishlovchi mutaxassis ham sizga mana shu qo'rquvingizni ildizini, sababini tushuntirib berganda sizda rivojlanish sodir bo'ladi, ya'ni siz rivojlanasiz. Shuning uchun insonga hayoti davomida turli xil imtihonlar beriladi. Va sinov degan narsa ham bor. Sinov qanday ishlaydi? Masalan, sizga kimdir sizdan qarzga pul oladi va u pulni o'z vaqtida sizga qaytarib bermaydi. Qaytarib bermagandan so'ng siz o'ylanasiz, jahlingiz chiqadi, asabiylashasiz, pulingizni qaytarib olgingiz keladi, a u esa telefonni ko'tarmaydi, qochib yuraveradi. Bu sinov bo'ladi bunday holatlar. Endi e'tibor qaratinglar. Sizdan energiya olgan odam, sizga qarzdor bo'lgan odam, u agarda bu qarzni qaytarib bermasa, u koinotdan albatta o'zining to'lovini oladi. Lekin siz mana shu yerda sizga sinov kelganini tushunib yeting. Toki kelajakda siz o'zingiz yaxshi tanimagan, bilmagan, o'zingiz ishonmagan odamlarga
pul bermaslikni o'rganishingiz va shu tariqa rivojlanishingiz uchun bunday sinovlar xizmat qiladi. Odamga e'tibor bering, xizmat qiladi. Chunki siz bu sinovlar orqali rivojlanyapsiz, ulg'ayyapsiz. Odamlarga bilib-bilmay pul bermaslikni, bilib-bilmay xizmat qilmaslikni, tushunib-tushunmay hamma narsani ochib qo'ymaslikka o'rganasiz. O'rganish esa rivojlanish bo'ladi. Endi qaytim koptogi haqida tushuntirmoqchiman. Qaytim koptogi qanday ishlaydi? Ya'ni biz bu safar sizga qanday etib imtihon va sinovlardan o'tganingizdan so'ng, ya'ni rivojlanganingizdan so'ng qaytim koptogi kelishini tushuntirib bermoqchiman. Bu xuddi o'sha to'lov qonuni. Lekin bu yerda to'lov qonuni sizga xizmat qilgani keladi. Siz rivojlanganingiz sari, imtihonlardan o'tganingiz sari sizda tajriba ko'payadi. Siz dono bo'lishni boshlaysiz va siz qancha ko'p imtihondan, sinovdan o'tsangiz, siz shuncha ulg'ayasiz, rivojlanasiz. Rivojlanish jarayonida sizga keladigan qaytim koptog, ya'ni o'sha to'lov qonuni. To'lov qonuni bu sizdagi katta tajriba hisoblanadi. Ya'ni o'sha to'lov qonuni sizni ichingizdagi juda ham ko'p bilimlarni sizga tushuncha, anglov orqali yetkazib berish uchun xizmat qiladi. Tushunyapsizmi? To'lov qonuni degani bu yomon qonun degani emas. Har bir qonunda bitta pozitiv, bitta negativ tomoni bor. Qay bir hollarda u sizga xizmat qilsa, qay bir hollarda u sizga jazo sifatida ishlaydi. Lekin bilingki, har bir dasturni ham negativ va pozitiv niyati bo'lgandek, har bir qonunni ham negativ va pozitiv tomoni bor. Xuddi shunday, bu vaqtda to'lov qonuni sizga xizmat qilish uchun ishlaydi.